Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana sotuvga 1 tonnalik samosval motorimiz keldi. Hozir bir boshdan tanishtirib, обзор larni qilib o'tamiz. Ko'tarishlarni ko'rsatib beramiz. Manzilimiz Qo'qonda, past nomerlar qoldiramiz. Telefon qilsalaring, aniq joyini tushuntirib o'tamiz. Qo'qon haqidagi. O'zi ko'taradi samosval. Bir tonnalik silindri, akkumulyatori 6 ta 70 amperlik, motor migasi 1800 vattlik. To'liq zaryadi bilan hozirgi kunda 50-60 kilometrgacha yuraveradi. Ramalari ancha baquvvat qilib ishlangan, ikki qator ramalari. Balonlar 512lik. Qo'shimcha qo'shib beriladigan narsasi oldiga o'ynay beriladi. Kaska, jilet, keyin yomg'irda kiyadigan nimchalari bo'ladi. Shu narsalar qo'shib beriladi hammasiga. Keyin shuni 500 kilolik varianti ham kelgan. Hozir uni ham ko'rsatib o'tamiz. 500 kiloligini. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. O'rindiqlarni ham o'rtalaydi. Oldida cho'ntachalari ham bor. Rama ham seli chiqqan bilan oldilar bilan juda baquvvat bo'lib chiqqan. Ancha baquvvat qilib ishlanibdi. Narxi bu 1 tonnaligi 1350 dollar. Endi 500 kiloligini ko'rsatamiz. Mana 500 kiloli tayyor ko'tarilgan holatda turibdi. Mana bunda akkumulyator 52likdan 6 ta, motor migasi 1500 vattli bo'ladi. Bunda ham 1 tonnalik bilan bir xil emas. Bunda ham balonlari 512lik katta balon qo'yildi. Ramalari. Bu narxi 1200 dollar. Bunga ham shu qo'shib beriladigan narsalar bor. Shu narsasini qo'shib beriladi. Pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqib telefon olishlari mumkin. Keyin bu 1 tonnalik oddiy tank balonlar ham bor. Bu narxi 1050 dollar. Har xil rangidan bor mana. Keyin mana bitta nimalar ham bor. 1 tonnalik shapkalilar, pol kabinalar ham bor. Keyin mana bitta kabinalar ham bor. Dubl kabina. Bu narxi 1300 dollar. Bu bortda 220 kabinalik. 220 eng uzunidan. Buni motor migasi 1700 vatt bo'ladi. Akkumulyator 670 amperlik. Buni 1 tonnalik kabinkaliklar 1350 dollardan. Buni borti 180 bo'ladi. Keyin uni tank balonni sherigi bo'ladi. Обычный balon deymiz. 512lik balonlar. Buni narxi 1000 dollar. Akkumulyatori 70 amperlikdan 70 amperlik bo'ladi, 6 ta. Motor migasi 1800 vattli bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqsalar, kelishtirib chiroyli qilib yetkazib olib beriladi. Mana bular 300 kilolik, oldi jitkizlik. Bunda akkumulyator 632lik bo'ladi. Bulardan shu qo'shib beriladigan narsalari bor. Bunda ham har xil ranglardan bor. Kelib tanlab olasizlar. Ular narxi 750 dollardan. Optim narxlarda. Полный навесda полный terib tashlaganmiz. Shu boshdan oxirigacha. Samosvali 500 kilolik, 1 tonnalik.